اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. Ey Allah, do'zax azobidan har birimizni o'zing saqlagin. Azizlar, mana shunday issiq kunlarda sabr kosamiz to'lib, soya joylarni, konditsioner bor joylarni izlab qolamiz. Shunday kun keladiki, quyosh tik kelib, mana shunday soyasi yo'q joy, soya izlab, Allohning arshini izlab, soyasini izlab qoladigan joy keladi, payt keladi. O'shanday paytda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarda aytganlarki, 7 toifadagi insonlarga Allohning arshini, soyasini sohibi bo'ladilar. Ularning orasida mana shu sadaqai joriya, mana shu qilayotgan ihsonlarimiz, Alloh roziligi yo'lida muhtojlarga, bemorlarga, miskinlarga xolis Alloh roziligi uchun qilayotgan ihsonlarimiz orqali inshaalloh va'da qilgan arshning sohibi bo'lishingiz mumkin. Mana shu videoni ko'rishda davom eting. Balki mana shu video sabab siz ham Allohning va'da qilgan arshning soyasini sohibi bo'lishingiz mumkin. Korkacağım her şeyimi itirmişim. Ona olan hislerimi qətle yetirmişim. Lənətə gelmiş bu eşki bitirmişim. Gör kimden sevgi umut dilenmişim. Tükenmişim, dirhenmişim. Gitmeyeceğim eşk satılan pazarlara. Oturmaram eşke giden katarlara. Ben yaparım defneli mezarlara. Tükenmişim, dirhenmişim. Tükenmişim. Kuvvetli söyler, yaşını söyler, emiyordum. Ayım tuzak gitsin. Sizliklerinizi unutmayayım. Chiroqchi tumani Do'stlik diyorida yashovchi Boytemirova oqila singlimiz jigar siryoz kasalligiga uchragan. Allohning bergan sinovi bu. Butun saxovatli insonlardan, yaxshi insonlardan, boya aytganimizdek Allohning arshini, soyasini umid qilgan insonlardan, men ham Allohning arshini, soyasida bo'lishni xohlayman degan insonlardan mana shu oqila singlimiz uchun, qolaversa mana shu 3 ta farzandi uchun imkon qadar, imkoniyat qadar ihsonlarda bardavomli bo'lib, imkoniyat qadar yordam berishlaringizni, qolaversa imkoniyatingiz yetmasa, qo'llaringizdan kelganicha imkoniyat qadar mana shu videolarimizni saxovatli insonlarga yetkazishlaringizni so'rab qolamiz. Bemorimiz bizlarni Chiroqchi tuman yuqumli kasalliklar shifoxonamizga og'ir jigar sirrozining oxirgi bosqichi va qorindagi ancha suyuqliklar yig'ilish simptomlari bilan, tashxislari bilan tushganlar kasallik og'ir darajada tus olgan. Tanalarda, qonlarda virus aniqlanishi va mana hozirda gepatitning og'ir dekompensatsiya bosqichi, ya'ni bemorda o'zi jigarda o'tkir jigar yetishmovchiligining 2-3 darajali bosqichida turibdi bemorda. Bemorimizda hozir mana aktiv holatlari, suv yig'ilish holatlari ham qorinlarda bor. Agarda bemorimizga kelajakda operatsiya muolajalari o'tkazilsa, ya'ni transplantatsiya jigar ko'chirish operatsiyasi o'tkazilsa, bemorimizni ancha ahvollari yaxshilanib, bu kasallikdan tuzalib ketish ehtimolları bor. Azizlar, imkon qadar yordam beringizlar. İşte bolam baxtiga sog'lik bitay. Doim duodaman, duo qilaman sizlarga. Karta raqamlari mana shu videomizni tagiga joylanadi, o'zini telefon raqamlari qo'yiladi, bemalol telefon qilib, kattadan haqiqiy o'ziga ehson qilyapsizmi, bemalol ishonch hosil qilib ehsonlar qilishlaringiz mumkin bo'ladi.